o'zbekiston respublikasi prezidenti matbuot xizmati xabarga ko'ra o'zbekiston respublikasi prezidenti shavkat mirziyoyev bugun qozog'iston respublikasi prezidenti qasim jomart toqayev bilan telefon orqali muloqot qildi davlat rahbarlari ramazon hayiti munosabati bilan bir birlarini samimiy tabriklab birodar xalqlarimizga tinchlik osoyishtalik farovonlik va ravnaq tiladilar ikki tomonlama munosabatlar va mintaqaviy kun tartibining dolzarb masalalari ko'rib chiqildi pandemiya oqibatlariga qaramay ko'p qirrali o'zbekiston qozog'iston hamkorligi yuqori sur'atda rivojlanib borayotgani mamnuniyat bilan qayd etildi joriy yilning birinchi choragida tovar ayirboshlash yigirma sakkiz foizga ko'paydi sanoat kooperatsiyasi dasturi muvaffaqiyatli amalga oshirilmoqda transport va logistika sohasida yirik loyihalar tayyorlanmoqda madaniy gumanitar almashinuv kengayib bormoqda markaziy osiyo mintaqasida barqarorlikni ta'minlash va yaxshi qo'shnichilik munosabatlarini mustahkamlash masalalari muhokama qilindi shuningdek ikki tomonlama uchrashuvlar va ko'p tomonlama tadbirlar rejasi ko'rib chiqildi shuningdek o'zbekiston respublikasi prezidenti shavkat mirziyoyev bugun qirg'iz respublikasi prezidenti sadir Japarov bilan telefon orqali muloqot qildi prezidentlar muqaddas ramazon hayiti munosabati bilan bir birlarini samimiy qutlab birodar xalqlarimizga tinchlik farovonlik va ravnaq tilab ezgu istaklarini izhor qildilar qirg'iziston prezidentining joriy yil mart oyidagi mamlakatimizga davlat tashrifi davomida erishilgan kelishuvlar va imzolangan bitimlarni o'z vaqtida amalga oshirish muhim ekani qayd etildi savdo sanoat energetika transport va iqtisodiyotning boshqa tarmoqlarida qo'shma dastur va loyihalarni ilgari surishga alohida e'tibor qaratildi qirg'iziston tojikiston chegarasidagi vaziyatni barqarorlashtirish shuningdek markaziy osiyo mintaqasida do'stlik yaxshi qo'shnichilik va sheriklik munosabatlarini mustahkamlash bo'yicha olib borilayotgan işler memnuniyetle kayıt edildi. bugun o'zbekiston respublikasi prezidenti shavkat mirziyoyev va tojikiston respublikasi prezidenti emomali rahmonning telefon orqali muloqoti bo'lib o'tdi suhbat avvalida davlat də rahbarlari bir birlarini hamda o'zbekiston va tojikistonning birodar xalqlarini muqaddas ramazon hayiti bilan dildan qutladilar tinchlik osoyishtalik farovonlik va ravnaq tiladilar o'zbekiston tojikiston do'stlik yaxshi qo'shnichilik va strategik sheriklik munosabatlarini yanada rivojlantirishning dolzarb masalalari ko'rib chiqildi bo'lajak oliy darajadagi uchrashuvga tayyorgarlik ko'rish masalasiga alohida e'tibor qaratildi shu hafta toshkent shahrida bosh vazirlar raisligida o'tadigan qo'shma hukumatlararo ar komissiyaning navbatdagi yig'ilishida asosiy vazifa uzoq muddatli istiqbolga mo'ljallangan o'zaro manfaatli hamkorlikning yangi o'sish nuqtalarini izlash ekani ta'kidlandi muloqot chog'ida yetakchilar mintaqaviy hamkorlikning amaliy jihatlarini ham muhokama qildilar shu ma'noda tomonlar markaziy osiyoda barqarorlik va xavfsizlikni ta'minlashning muhim omili sifatida tojikiston qirg'iziston chegarasidagi vaziyat barqaror qarorlashganini mamnuniyat bilan qayd etdilar